Qaysiga berib qo'ydingiz og'a? Ana, mana. Qoraqovi echkiga. Qancha berib qo'ydingiz? 2600 berdim. 2600 so'm berdi. Bering, yaxshi berib. Yaxshi bo'ldi, ber. Yo'q, qancha dedingiz o'zingiz? 4000 dedim. 4000 so'm. Az-maz bering onda. Bu teka bular? Qancha bu teka? 8000 so'm ekan mana aka. Echkilar qancha dadasi aka? Uloqlar bular. Uloqlar. 3000 so'm. Mana aka. Bozor so'radi-ku? 22, 23. 22, 23 ming so'm so'radi mana aka. Qancha berib qo'ydingiz aka? Masterga 6,5 berib o'tadi. 8000 ga berib berdim aka desam, akam je ishlamaydi, je chamchamalab odam. Serka. Serka. Bulardagi serka o'zi qanday? Bor serka. Bor serka ekan. 12 mingdan da o'tadi. 12 mingdan da o'tadi ekan. Aka. Bering ozmoz berib olib keting. Aka. Ojamiz savdoni qilib o'tadi. Ojani yaxshi taniyman. Eshak qancha oldi? Qancha? Qancha? Qancha aytsang sen? 3000. 1000 so'm berasizmi? 1,5ga. 1,5ga. Berasizmi 1,5ga? Mana aka 1,5ga beraman deydi. Echkilar qanchadan ekan? 25 ming. Qancha? 325 ming. Ha, 325 ming so'm. Bu qanday echkilar? Sut bog'idan og'i. Ha? Toshkent. Toshkentskiy, Toshkentskiy ekan aka. 325 ming so'm ekan. Bog'i qancha berib qo'ydingiz aka? Hayvoningni uryapti. Kimni urdi? Onovi. Da urvayt ukam, urvayt. Da qanchadan odasiz buni qarani echkini? 8 deyapti. Teka o'xshaydi, ha? Yo'q, urg'ochi. Urg'ochi ekan, tekaga o'xshash ekan. 8000 so'mda oladi ekan. Bo bo'ldi aka? Baho bo'ldi. Qancha berishdi? 5700 qildi, 5,5 qildi. 5700. 6 ga beradi ekasiz-da? 6000 ga beraman deydi. Oling shuni. Qancha berib qo'yishdi ekan, ha? Olib keting. Olib keting shuni. Qancha berib qo'ydingiz aka shuga? 10 ming so'm mana aka. Shuni olib keting shuni. Bo'ldi, hozir olib ketaman aka. Mana qanchaga berasiz? Beraveringmi? Bering, beravering. Mana kerak qoldi. Bo'lmasa aytsam qo'l tushavering. Qo'l berib qo'yaymi? Aka 6 ga beradi ekansiz unda. Olasizmi o'zi kim kim bilmay? Men aka olam aka. Menga qarang, siz olsangizchi 5700 ga berib yuboraman. 5700 ga berasiz. Sizga berib yuboraman. To'g'ri gap. Bo'g'ozmi echkishonni? Bo'g'oz qisilligini bilmayman. To'g'ri gapirolmayman. Hozir kelaman unda aka. Hozir kelaman aka. Kelaver. Ya qo'ydi qancha dadasi? Bu semiz o'xshaydi. Qancha? 12 ming so'm. Bo'g'oz bozori? Qishqaldoq ekan, 12 ming so'm. Qancha berib qo'ydi aka shularni? 32 ming berdi. 32 ming berib qo'ydi. Urg'ochi? Urg'ochi, ha. Bo'g'oz ekan. Bo'g'oz ekanda. Assalomu alaykum, qanday? 32 ming so'm berib qo'ydi bunaga. Siz qancha olasiz qo'ylarni? 10 mingdan. 10 ming so'm ekan bunaga. Bo bo'ltat berib aytadi. Qancha berib qo'ydingiz shularga? 13 ming. 13 ming so'm berib. Qancha o'ziga? Birosiga? Qaysiga berdingiz? Bunaqa berdingizmi? 13 ming so'm berib. Bitta semiz ekan. 13 ming so'm. Qanchadan o'tasiz bu qo'zilarni? Qo'zilar 4 ming. Kichkinasi. 4 ming so'm. Kichkinasi. Kichkinasi. Narxi ham 9 ming. 9 ming. Narxi ham 9 ming, ha? Egiz ekan. Ha, egiz ekan. Bozor so'radimi? So'radi. Qancha berdi? 7,5 ming. 7,5 mingdan berdi. Mana qaysi bog'da aka? Qoravi? Qancha berib qo'ydi? Qancha berib qo'ydingiz aka? 8,5. 8,5 ming so'm. Qoraba. 8,5 ming qaysiga berdi aka? Qaysiga berib qo'ydi aka? 20taga berishdi. Bobo qancha ming berdi? Qiyilba. 180 ming. Qiyilba. 20taga 180 ming berdi ekan. 180 ming so'm. Mol qo'ylar ekan. Mayli, men bu berib qo'yay. Sen ham sen qadrlab qo'yar men. Olishgan qoladi. 1000 so'm qo'yib berib qo'yar, rozi bo'lib. Tovushga Qosim qo'g'oniga Bo'ldi mana. Chig'imini bergan bo'ladi ekan. Tovushga olib qolasan 11 mingga 72 ming bo'ladi. Beraymi uni unda qilib qolmay. Gap kesang ham sen ham. Tovushgani tashlab qo'yib 75 ming dollar bergan. Bo'lib. Qanchasi? Qancha payt? YouTube. Aka, berib aytadi. 175 ming dollar. Qanday aka, yaxshimi? Siz Aka, bunlar pishdi-da. Qanchada otasiz ko'yin aka? 13. Ha? 13 kami bor. 13 ming so'mmi? 11 kami bor. Ha, 11 ming so'm. Bor so'rashdi bozor. Qancha berib qo'yishdi? 11 berdim. Mana qora 11 ming so'm. Narxigachi? 10 berdi. 10 berdi. Agar real bu bolalarni sizlarga ko'rsatib berayin do'stlar. Bizning kanal katta like bosingizlar. Aka, do'stlik kanali qanchada o'tasizmi? Buni 10 ming elada. 10 ming. Bozor so'radi aka. Qancha so'radi? 8 9. 8 9 ming. Arzon. Yaxshi, yaxshi. O'zi to'qqimi so'rashim. Qator tortdim ekanmi? Tortaver hech bilan. Bola bolani tort. O, o'zini tort, o'zini ona. Bo'ldi. Do'stlik aka. Qancha berib qo'ydingiz aka? 23500. Bordig'i o'zi. Ha, ikkovini. Ikkovini. Qaysi ikkovini shunda? Ikkita qo'y. Mana cho'ng'ovi. Hey, az-maz ber beradi. Az-maz ber beradi. Bu bozor, bozor-da bu. Bozorda qolbi yo'q. Alisher aka, ilashsa bering. Bering, yaxshi chiqibdir. Bering. Bering. Aka. İki dişi. Bu 6 dişi. Qancha dedingiz o'zingiz? 25 ming berdim. 25 ming. Qo'ynami? Bering, bitib qolsin ham. Qaysi ketdi aka? Sotilmadi. Sotilmadimi? 20 so'mdan nima oldi? Qaysi qanchaga chiqdi-da? 12 oldi. Qaysinisi? Yo'l berasin deshet, yo'l ber. Manalarmi? O, chekadi. Narx ekan do'stlar. 20 so'mdan doridan bozor buzilib ketdi. Qanchada otasiz aka shuni? 11 ga o'tadi. 11 ming so'm. Bozor so'radi aka. Qancha so'rab qo'ydi? 9. 9 ming. Berib edingizmi aka? Arzonmi? Ne qo'yar desaniki? Ya bizniki do'sti bu. Sen toza? Dadil deydi. Bu qanchada otasiz semizlarni? Сурай бер, арзаныраак эле. Базар сурады оге. Мынабы кой, наркысы токту. Токту. Базар сурады оге. Сурады кылды. Канча беришти? Экөөнө 17 бер. 17 миң сом. Бербедиңиз? Бербей турам, 17ге салдым. Аслакта. Алып сатарлар сурайт да эми соор менен, а? Ошо сыртта сурады. Көрүлө базарга алып келе бердим, оларга бербейчи. Эми базар чечет да. Базар чечет. Аке, бозоруңуз берсин. Териси эле 10 миң экен. Канчада атасыз бу козуларды? Козулар 20 миң экен. Узгачы булар? Кочкор. Кочкор. 20 миң экөөбү? 20 миң сом кеми бар дейт. Аке, достор, эфир соңуна чыкты. Сиздер биздин каналды катталып, лайк бастыңыздар.